Novostroyga kvartira sotayotganingizda issiq suvdan отоплениyaga ulamaganligi haqida spravka olib keling deydi. Buni biz tekinga 1 minutda olishda o'rgatib qo'yamiz. Buning uchun MyGov ilovasini skachat qilib olgan va unga ro'yxatdan o'tgan bo'lishimiz shart. Undan so'ng sayt orqali, Google orqali mygov.uz saytiga kirib olamiz. Kirgan sayt orqali kiriladi. Programmada yo'q afsuski hozircha. Mana shu yerda obyektning deb yozamiz qidiruvga. Obyektning issiq, mana obyektning issiqlik tarmog'iga ulanmagani haqida ma'lumotnoma olish. Mana kirganimizda xizmat narxi bepul. Pastdan xizmatdan foydalanish. Hozirroq qilib turganimizda mana zagruzka qilib olyapti. Bu yerda obyektni tanlang deydi. Kadastr raqamini tanlaymiz. Keyin tekshirish knopkasini bosamiz. Mana chiqdi. Mana yuklab olish knopkasini bosganimizda PDF shaklida spravkani beradi mana. Markaziy issiqlikka qo'llanmaganligi haqida. Buni qog'ozga chiqarib yoki notarius yordamchisiga ko'rsatadigan bo'lsak, bizdan boshqa narsani so'ramaydi. Videoni yo'qotib qo'ymaslik uchun saqlab qo'yishingiz sizdan chiqmasin. Bu videoni kvartira sotmoqchi bo'lgan tanishlaringizga yuborib qo'ying.